O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Turkiya Respublikasi Madaniyat va Turizm Vaziri Mehmet Nuri Ersoy boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuv boshida yuqori martabali mehmon O'zbekiston yetakchisiga Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. O'zbekiston-Turkiya keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirish, madaniy, gumanitar va sayyohlik sohalaridagi hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Davlatlararo hamkorlikning bugungi yuksak darajasi alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. O'zaro savdo va investitsiyalar, yuk tashish hajmi, ishbilarmonlik va sayyohlik safarlari soni ortmoqda. Har hafta 90dan ortiq aviaqatnov amalga oshirilmoqda. Jadal madaniy gumanitar almashinuvini davom ettirishga alohida e'tibor qaratildi. Tegishli yo'l xaritasini tezroq qabul qilish, amaliy hamkorlikning institutsional mexanizmlarini ishga tushirish, milliy madaniyat va kino kunlarini o'tkazish, san'at madaniy merosini muhofaza qilish, turizm salohiyatini yuzaga chiqarish va boshqa ustuvor yo'nalishlarda qo'shma loyihalarni ilgari surish muhimligi ta'kidlandi. İki ülkenin geçmişten de gelen çok İki ülkenin o'tmishida bir-biriga bog'lovchi büyük madaniy rishtalar mavjud. Bugünkü kelib bu aloqalar tobora mustahkamlanib bormoqda. Bu albatta quvonarli. O'zbekiston davlat rahbari bilan uchrashuvda bevosita bizning yo'nalish madaniyat va turizm sohalarida hamkorlikda amalga oshiriladigan loyihalarni muhokama qildik. Shuningdek, O'zbekistonda turizm sektori ham boshqa sohalar kabi jadal rivojlanishiga turtki beradigan islohotlar haqida so'z bordi. Rejalarimiz ko'p. Bu borada yo'l xaritasi qabul qilinib, uning ijrosi nafaqat vazirlar, balki ikki davlat prezidentlari shaxsan nazoratga olmoqdalar. Shuning o'ziyoq Turkiya va O'zbekiston yetakchilarining o'zaro aloqalarni mustahkamlash uchun qay darajada e'tibor qaratayotganini ko'rsatadi. Bugungi muloqotimiz juda samarali bo'ldi. Bunday e'tibor natijalari sizu bizni uzoq kuttirmaydi albatta. Keyingi yillarda O'zbekiston tom ma'noda turkiy dunyo uchun o'rnak bo'la oladigan o'zgarishlar, tashabbuslar mamlakatiga aylandi. Bu bizni quvontirib, g'urur bag'ishlamoqda. Uzoqqa bormaylik. Yaqinda Parijda bo'lib o'tgan sport musobaqalarida o'zbek sportchilari shoda-shoda medallar bilan ona vatanga qaytdilar. Turkiy qardoshlar sifatida biz ham bu yutug'ingizdan g'ururlandik. Ishonchimiz komil, bundan keyin ham O'zbekiston o'z maqsadlariga dadil qadamlar bilan erishishda davom etadi. 2025-yilda Turkiya va O'zbekistonda madaniy hamkorlikni kengaytirish maqsadida milliy madaniyat va kino kunlarini o'tkazish, ikki davlat san'atkorlari hamkorligida o'ziga xos loyihalarni hayotga tatbiq etishni rejalashtiryapmiz. Kino, teatr va san'atning boshqa sohalarda yangi loyihalarni amalga oshiramiz. Xususan kino yo'nalishidagi hamkorlikni kuchaytirishga alohida e'tibor qaratamiz.